Yo, barchaga salom, bolalar, sizlar bilan man G'ardamir Samuray va Amirchi bilan biz bugun yangi challenge bolalar. O'yinimiz juda ham qiziqarli va noodatiy o'yin, juda ham qiziqarli, lekin bu anaga o'xshaydi, yashirmachoq o'yinga o'xshaydi va o'g'irlab ketishga, короче, qaroqchilik qilamiz bugun. Bolalar, videomiz boshlanmasdan oldin like bos, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar. Obuna bo'lib, like bosib, obuna bo'ldim va like bosdim deb nicklarni yozib qo'yavering. Bolalarni har bitta u videoda 5 ta рандомный bolani, omadli bolani друзья ga qo'shaman, bolalar. Bolalar, hozir men obuna bo'lib, videoga like bosganlarni друзья mga qo'shishni boshlayman. 5 ta рандомный bolani hozir kommentariyadan tanlab olaman. Men videomga kirib oldim. Ukam bilan Yaponiyada uchar orolida sakrab o'tgan videom va bu yerda biza qiladigan shartlarini ko'rsataman. Like bosasizlar, kanalga obuna bo'lasizlar, hamma kanalga obuna bo'lasizlar va mana bu yerga kommentariyaga obuna bo'ldim va like bosdim deb nicklarni yozib qoldirasizlar, bolalar. Keyin, bolalar, mana obuna va like bosdim degan bolalar man друзья ga qo'shaman. Obuna, like bosibdi, lekin nickini yozmabdilar. Endi ularni qo'shmayman, niki yo'q chunki. Aka, man ham obuna bo'ldim, diriga qo'shing. Mana niki yozgan ekan, Behruzbek adash ekan. Hozir друзья ga qo'shamiz buni. Buni olamiz, друзья mga bosaman, Behruzbekni qidiraman. Qani, ko'ramiz, друзья mni chiqarib. Bo'ldi, mana друзья ga qo'shdim Behruzbekni. Diri tashlang, aka, obuna bo'ldim, like bosdim. Qani nikingiz tashlamagansiz-ku. Aka, assalomu alaykum, diri tashlab obuna bo'ldim. Bekjon Place. Obuna bo'lgan ekan, mana obuna bo'lgan bolani друзья ga qo'shamiz, Bekjon Place. Qo'shdik Bekjon Place'ni. Aka, obuna bo'ldim, like bosdim. Nik Otabek 4576. Otabek 4576 ni ham друзья ga qo'shamiz. Давай. Otabek 4576, mana buni qo'shib yozish kerak. Nikilarni to'g'ri tashlanglar, bolalar, mana. Tashladim друзья. Endi 3 ta bo'ldim hozir, 3 ta bola bo'ldi. Qani, bu yerda obuna bo'ldim, like bosdim. Qani nikingiz? Obuna bo'ldim, like bosdim, друзья tashlang, Hoji Akbar. Bo'ldi, mana. Hoji Akbarni ham друзья qo'shamiz. Qani, Hoji Akbarni ham qo'shdik. Obuna bo'lib like bosish shart. Obuna bo'ldim, like bosdim. Mana Timurbek Xu. Timurbekni ham друзья qo'shamiz, bolalar. Timurbekni ham друзья qo'shdik. Bo'ldi, bolalar. Obuna bo'lib like bosib, mana shu hamma kanallarga obuna bo'lish kerak. Obuna bo'lib like bosganlar men друзья qo'shaman, bolalar. Bizlar bilan keyin shunaqa qilib kirib o'ynashinglar mumkin. Bizlar bilan videoga birga tushishinglar mumkin, bolalar. Shuning uchun, bolalar, videoga like bosib, kanalga obuna qo'yishni unutmanglar. Biz yaqinda 10 mingta obunachi olamiz, bolalar. 10 mingta tezroq bo'lishi kerak, shuning uchun obuna bosish shart, bolalar, obuna bo'linglar. Давай, unda taymer ketdi. Taymer ketdi, eshik. O'yin boshlandi. O'yin nimasidagi ko'rsatib o'tiraman. 600 mingta pulim bor. 600 ming pulim bor va biz ham mana bu yerda qanaqadir bir wooden log, balo betar, shunga o'xshagan narsalarni ola olamiz. Hozir 400 ga biza приоритет kuchaytirishimiz kerak. Mana bir maksimum kuchaytiramiz, mana uni maksimum kuchaytiramiz. Yaxshi. Короче, biz hozir qiladigan ishimiz nima, bolalar? Sizlarga hozir tushuntirib o'taman o'yinni ozgincha. Hozir to'xtanglar. Mana мусор предмет larni kuchaytirib yuboray. Mana uni kuchaytiramiz. Zo'r. Короче, bolalar, bizda mana bunaqa zonalar turibdi. Bu yerda zonalarda подарки. Ha, mana bu yerda bo'ldi, bo'ldi. 10 10 k pul berdi. Короче, mana bu yerda bizada uylar bor. Bu yerda uyga kira olmaymiz biza menimcha. Yo'q, bu yerda hech qaysiga aylana olmaymiz chunki biza muzeyga ham kira olmaymiz. Mana bu Lumberjack House, mana shu yerga kira olar ekanmiz. Chunki bizada mana so'roq, hammasi so'roq bo'lib turgan bo'lsa, kira olmaymiz. Bittasi ochiq bo'lsa ham kira olamiz. Biz hozir mana bu yerga kiramiz, mana shu yerga yashiramiz. Qaranglar, yashirinamiz biz mana shu yerga. Uf, tush hozir. Bittasi keladi hozir. Qaranglar, uy, kapuchino olib kelibdi. O'g'irlaymiz hozir. Yo, 200 dollar bergan sekundiga. Qoch! Mashina ichida qochdi, qochdi, qochdi. Tezligimiz tez bo'lish. E, bu tut olmasa, tut olmasa bo'ldi, iplab olib keldik, kapuchino oldik. Zo'r bo'ladi. Tezlikni kuchaytirish kerak maksimumga, chunki bular ushlab olishi mumkin bizani. Oppa, pullar yig'amiz, hamma pulga endi tezlikni kuchaytiramiz. Yaxshi. Tezlikni ham kuchaytirdik. 15 tezlik kuchaytirdik. Endi biz yuguramiz дальше. Biz Lumberjack House, bundan keyingilarga ham kira olmas ekanmiz, chunki hammasi so'roq. Oxirgi uyda nima bor ekan, keyin ko'ramiz. Hozir давай biz mana kursiga aylanamiz. Yaxshi. Uy, nima bu? E, 150, baribir patapim. Iya, мусор ku. Qochdi, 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 tez, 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 tez. Iya, u yoqda tutolmasin. Bo'ldi, ipladik, bolalar, buni ham olib keldik. Нормальный. Shamshod. Shamshod birov kirdi. San nima? Бля, 30 30 ga qolgan yipan. O'ynash. Lucky Block ochingizdan tushadi. Qani Lucky Block, тупой. Ana shuni ochdim man. Kallangga uri. Лох qilasan, faqat o'ynab, o'ynab qo'ygan o'yinini kirib man o'yinga o'ynaydi keyin. Ana 500 dollar. Nima qilaman? Ko'tim ko'raman, долбоёб. Uni kuchaytiring mana mana. 330 ga ber tutishi. Тупой miya. Qani menga 330 ga bermasa nima qilyapsan? Qani 330 ga bergani menga? Ber menga mana shuni. Biz bor, bolalar, hamma pullarni yig'ib. Endi mana bu yerdan 2,5 millionlik buni ochamiz. E, pul yetmas ekan. Ha, bu yerdan ko'rsak bo'lar ekan. Qaysi zonalarnikini? Bu mana bu kovboydiki, yo'q, kovboydiki kerak emas bizga. Mana unikichi, Trainers Gym. Bu yerda bizada nima bor? Watermelon o'tish ehtimolli bor. Bu yerdan watermelon, bu yerdan watermelon. Escape gym to unlock. Demak, shunda biza 10 million pul kerak bizga. Yexey, 10 million pul. Topsa bo'ladi. O 10 million pul yig'dim уже. Давай. Ochamiz endi narigini. Oppa, bo'ldi, ketdi. Endi biza kiramiz. Kel gymga. Yo, bilmadim. Narigini ochish kerak, hammasi ochish kerak. Nima uchun? 500 dollar uchdi yana. Oo, 500 dollar. Bu yoqda. Bu. Nega oldin shuni? Tutib oldi. Nimani? O'sha upgradedan oldin qayerda olaman bo'lmasa? Nega man turibdi? Bilmadim lekin saniki. To'g'risi bilmadim ekan sanikini. Ushlab maksimum hamma pulimizni ushlab turamiz, bolalar. Zo'r, mana 2 beryapti. Mana ham ushlab turamiz, bolalar. Bu ham ko'p berish kerak. 17 ga. Zo'r, zo'r. Hammasini ushlab turamiz. Mana hozir ushlab turib yeta olaman ukam, easy yeta olaman senga, easy. Давай, zo'r bo'ldi. Men oxirgi, sen olib bo'lmaydigan ha. Tezlik ushlab turamiz ozgincha 81 bo'lib ketdi. Ketdi, bolalar. Zalga boramiz, zalga mana. Качок bo'lamiz hozir, качок. Bo'ldi, mana shu turamiz. Bizga редкий. Oy, nima? Nima bu? Nima bu? Qanaqa предмет bu? 325 Trippi Troppi. Trippi Troppi. Trippi Troppini olamiz mayli necha. Ochish kerak hammasini. Hammasini ochdim, yaxshi. Ochmagansan. Ochsang ochilardi уже. Qara. 11 million bor. Nima? Qara. Mana shu uchalasini ham hammasini ochib kelishing kerak, hammasini. Ochdim. Unda bilmayman lekin. 500 million kerak mana ochish uchun. Manda bor. 500 millioning bormi? 500 million kerak deyapman. Upgrade qilasiz bitta. 15 millionga atigi 12 ta. 143 million 34 ta spin go'sht qiladi. He. Bosdim. 103 tezlik. 103 tezlik. Nima qilasiz uncha tezlikda? Nima bo'ldi? Nima? Ikkidan birini solish kerakmi? Bilmadim, короче. Maksimum pullarni yig'amiz, avval 32 million pulim bor. Endi mana buni kuchaytiramiz. Oy, zo'r, 500 ga beradi sekundiga. Mana kuchaytiramiz. Давай, давай, sekundiga qancha beradi hozir? Masalan, 50, 50, 200 ga. 400 Nima? Yo'qol bu yerdan. Maniki. Endi qaysini kuchaytiramiz? Mana 400 gani kuchaytiramiz. Yaxshi, 600 ga bo'ldi. 135 ta turadi-ku. Ha. 600 ga. Yuqori. Nima 5 dollarga nima qilamiz? Sotar buni, sezoni qayerda? Deb. Ha, sotamiz mana shu. Keyin bizga kerak emas hippo, moto, moto, poto. Umuman kerak emas. Topib kelish kerak ekan, mana ko'rindi. 100 million. Mana ham kerak emas. Bu kerak-ku. Hippo, moto kerak emas bizga. Oo, 100 million o'tdimi? 100 million. Nima? 54 million pulimiz bor. 54. 54 millionga 35 millionga. Ha, omad, omad bu. Omadlar kuchayib boraverar ekan. O'ynashmagan normal. Va zalga kiramiz. Nimaga transfer qilamiz mana shunga? Давай. Yana mana shundan tushdi. U 500 dollarmi? Hoppa, oldim. Nashdan tez. Give it back. Qaytarib ber deyapti. Qaytarib bermaymiz uni. Qo'ymi bu? Aytarsam baba, 100 million. Nima? 80 million pulim bor mani, 80 million. Ya. Men 130 million. 94 million. U 630 ga bor tutdi, yaxshi. 630 ga, 775 ga. Ko'rdingmi ukam? 33 million pulim bor mani yana, 33 million. Hech kimda yo'q bunaqa bular. Menda bor. Qancha pulim bor? 14 million pulim bor. 33 million pulim bor. 95 bo'ldi speedim mani. 12 minut vaqtim bor. Давай, maksimum kuchaytiramiz, bolalar. 30 millionim bor. 500 million. Ketdi, yana olib kelamiz a. Zalga kiramiz. Sen zaldan nargiz o'tmading hali. Sen ham zaldamisan? Давай. Yana olib kelib berdi. Yo'qol, kerak emas, u menga kerak emas. Yo'qol, qochib ketaman mana. Boshqatdan kerak gymga. Give it back. Давай, iltimos, normalingizdan. Bundan bor-ku menda. Bundan ham zo'rroqsi. Boshqatdan kiramiz. Давай, iltimos. Yana shundan chiqyapti. Normalniroqdan ber, olmadim, kelmayapti что-то. Mana shu yerda bo'lsa spam. Давай, давай, iltimos. Yana. Boshqa birini olib keladimi, yo'qmi? Ey, kuchaytiring buni. Тупой kalla tiqilib yotibdi badamda. Oy! Birka! Ma bering. Sirbetdan. Bir kalik bir rot oldim. Oy oy oy. Buni kuchaytirsam qancha beradi? Ma qarang. 3 ga bo'ldi. 200 dollar. 1 million bo'ldi. 1 million qarama, hozir nima qilaman. Voy, бля. Qara, qara, qara. Ha. Fox tralala. Mandan bor 2 million 37. 2 million beryapti sekunda, 2 million, tushunyapsanmi ukam? Mandan bor. Bundan cho'tka chiroyli qilib qo'yaman, ikki этаж. Uch этаж qilsa ham bo'ladi, uch этаж qilib bo'lmas ekan necha. Uch etaj qilib Uch etaj qilib bo'lmas ekan. Pul yetmaymi? Hisob biladimi o'zi? Ha. Bilmadim. Pul yetadi. Nimaga yetmaydi? 500 million kerak bizga. 500 million ani ochish uchun. Ozgina qoldi menda pul. 500 milliongami? 300 million. Transform time 0.7 sekund ekan. Yaxshi, demak bolalar, buni ochib ko'ramiz. Nima? Motorga chiqdi. To'rtga? Man undami? Nima to'rtga? Manga ham to'rtga tushdi. 3 million bor tushdi bu. O'shami? Hozir qancha aytiraman hozir? 2 million. Manda. Ya, san 2 million, man 2,5 million. Kam ekan. Да, pullar yig'amiz. Yaxshi, bo'lishi kuchaytirsak bo'ladi, bularni. Oppa, yaxshi, 3 million beryapti. Odam chancha etaj kim biladi. Давай, bolalar. Bitta kerak emas, bir sotib olish kerak. Bu 110 ga 53 gani sotib olamiz. 76 ga ham kerak emas bizga. Keyin man 34 ga вообще kerak emas, 85 ga вообще kerak emas. Hammasi sotib olamiz. O'rniga mana uni olib kelamiz. Orangutini ananasini joylashtiramiz. Bo'ldi. Чётки. Hammasi joyida. 200 million pulim bor. 300 million. Yaxshi. 500 million. Hozir yig'aman. Easy yig'aman 500 million. Voy, pul o'g'ri. Nima? Nima qilding? 500 million pul. 500 million? 300 millionga man shu turaymi? Тупой misan? Pastda bir nimalar berar ekan. Yo'q, bu yerda Robux kerak ekan, Robux. Biza Robuxga pulimiz yo'q, bola, 500 million pul kerak bizga, 500 million. Mana uni bermadi, kapuchino. Nimaga kerak kapuchino menga? Nima bu? OP. Voy, bosh voy. 7 kun kirish kerak o'yinga. Olamiz. 670 million bo'lib ketdi. Boshqa kirdim man. Mana 1,5 milliard yig'ish kerak. Burka bo'lib ketdi. Bankka kirdim, bankka man, bankka. Burka qo'ydim. Give it back. Qaytarib ber deyapti senga. Uy, nima bu? Uy, uchga. Uchga oldim. Qaytib bilmaysiz, qaytib bilmaysiz. Ye! Qaytdim, go. Voy, блядь! Manga 103. Man qaytolmadim. Yex, блядь. Endi qaytaman man. Endi aniq qaytaman. Блядь, qanaqa usha oldi? Biz usha olmas edi. Блядь, zo'ri chiqqan dedi uchga. Voy, блядь, мусор ku. Bir ka bordir bu. Oy. Easy o'taman, qara. Bitta qaytib tursiz, бля. Бля, bir ka chiqqanda shunaqa. Turkiya ekan-ku bu. Hop. Qara. Reverse qilganman ukam. Sanga ayt, Necha million bor? sanga aytmagandim. O'zi ham bor, faqat pulga qilasan. 400 million last. Ay, 400 million. Yana reverse qilib yuborayapman. 16 million deymi? Reverse qilib yuboraymi? Ya, reverse qildim. Ketan. 400 millionga qilgani yo'q qishda. Aytdim, voy. Тупой misan? 16 million kerakmi? 16 million? Давай, давай, bolalar. Mana bu maksimum keltiramiz. Oy, 2 million beryapti sekundiga. Olamiz, a. Pastga tushirib qo'yamiz. E, pastda joy qolmadi, ko't. Mana bu kerak emas. Shuni olib qo'y. Sotaveramiz. Ba'zan ham tushirish kerak ekan, ba'zan. Qilding. Puling qancha? Billion? Man tozini oldim. Man kuchaytirayda maksimum. Keyingisi ol. Ol, pulni. Ketdim man bankka, ketdim bankka. Pulni ko'paytirib beradi, og'a, o'ynatmang. Dang dang olib keldim. Tepaga chiqaramiz ya. Nima boyagi мусор predmetlar sotilmagan? Mana ular мусор dedi, sotib olishga bosgandim, nimaga sotilmadi? Keyin mana bu мусор, bu 45 ga bu ham мусор. Sotanmasini kerak emas bular menga umuman. Endi pulimizni 1 milliard pulim bor. Nima qilay, kuchaytirayman. Tushar qo'ydim, ko'p. Ikki kanlikda endi hozir qancha qilib berar ekan ko'ramiz bolalar. 8 million. Yexxe. Reverse qanchada? 16 million. O'ynatmang. Easy yig'amiz hozir 16 millionni ham. Billionlik kerak. 4x luck. 4x omad beradi. 4x. Давай, ketdi bolalar. Bankka o'g'irlikka kiramiz bankka. Nima berdi? 25 million pul berdi. Давай, mutatsiya liza. Ey, yana ikki. 12 kerak. 12 million? Tars. 12 million debdimi saniki? O'yin qilma, hozir yoraman. O'yin qilyapsanmi ukam? Ketdim, 1,5 millionligini oldim man. Oppa. Uy! Voy, 7 ga qo'ydi. Sanga 7 ga? 7 ga qo'ydimi sanga? 28 ga ketib bordi. Voy бля. Allah, tezroq harakat qilish kerak chota. 2 millionim bor. Ular tez bolalar, pullarni tez yig'inglar. Buni qanchadan berar ekan? 22 million? Voy бля, 22 million beryapti mana. Kamik qilib yubordingmi? 3 minut, 4 minut vaqt qoldi. Eplashimiz kerak. 5 minut. Yo'q, challenge tugadi hozir. Bolalar, блядь, nima qilib tashladi bu? Amirchik nima qilib tashlabdi? 2 million magnat. Блядь, hozir man ham borib kelayda. Ketdi, ketdi, bola, ketdi. Muzeyga o'g'irlikka tushamiz, muzeyga o'g'irlikka. Yaxshi, давай, давай, давай. Qani? Ikkiga qo'ydi, ketdim. Бля, ikkiga qo'ydim. Mana ham. Ha, boshqatdan kiramiz, aylanamiz. Давай, давай. Uy, uy, uy! Beshga. Mana tushdi. Ikkamiz ham beshkamiz. Mutatsiyali. Event boshlandi. 21 yotib berdi. Nima ekan, kiraver ekan. Buni kuchaytirsam bor-ku. Yo'q. 3 million kuchaytirma, ukam qo'y. 26 million beradi. Nima yakunlasiz? Millat. 11 deb qo'yamiz. 21 million bo'ldi. 3 million mana olchingmi? Puling yetmaydi, kutib qo'y. 5 millionim bor уже. Qanaqa qilib? 4 millionim bor. 5 million bor. Ya 5. Vallahi yetib qo'yadimi deyman-da. 5 million ketdim man. Бля, мусор chiqdi yana. Yo'q. Ya oldim. Ishlama. Bir oltiga kerak emas. Давай. Tez, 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 tez. Dahshatidan qilib ber. Iya, yana мусор dan tushdi. Qani мусор emas, мусор emas. Nima tushdi senga? Ha, birga chiqdi. Kayf qil. Voy, Bu qancha edi? Ikki kami? Eh, bo'lmaydi bu. Boshqatdan o'g'irlikka tushamiz. Hoppa. Nega ikki bir karra chiqdi? Eh, manga ikki karra tushdi. Qayta event boshlangan payt qimmatroq tushishi kerak emasmi? Demak, past tushdi. Event ku, тупой pastda o'tib qo'ygan. Yana o'zi. O. O. Ha, ikki бля. Nima, mana. Yeah. Ha, to'rt nima Uchga. bo'ldi, бля. Nima? 5ga chiqdim senga. Tamam. 4ga chiqdi. Oltiga chiqdi. Ukam olma. Olma! Mana dedi. 5ga tushdi menga, 5ga. O 25ga atib berdi. Nimaga menga мусор tushyapti, bolalar? Olti 7 million. Menga мусор. Ketdimi? Iye, yana мусор. Vay, бля. 40 million beribdim sekundiga. Yo'q, qalay o'ynamayman man. 21 million beringmi? Yo'q, kerak emas o'zingga. Beraman. Iya, 5ga. Olib ketay, хотя бы shuni olib ketay. Sizga beraman 21 million. Ketingga tiq. Mang. Ketingga tiq. Bergan kerak. Ketingga tiq. Bergan. Ey, тупой, man pulim дохуя, hozir kuchaytirsam yeb ketasan. Oxoy. 10 milliard pulim bor mani. Mang buni. Man 10 milliard pulim bor deyman. Sadaqa berdim. Sadaqa deyapti. Oling. Kerak emas, ko'tingga tiq. 21 million. Oling. Bo'ldi, ber. Buni emas. Tugadi vaqt. Hisoblaymiz variantlarni? 2 millionlikni olamiz, o'rniga buni qo'yamiz. Yaxshi, 21 million. Yo'q joyda 21 million, ha, valla. Yomon emas, ha. Ajoyib, g'aroyib. 1 millionlik olamiz, va 2 millionlik olamiz. To'xtanglar, mana uni olamiz. Buni ham olamiz, buni ham olamiz. Yaxshi, buni ham olamiz. Yaxshi. Keyin 4 millionlikni ham olamiz. Hozir bo'ldimi? Hisobmi? Hisobmi? Bo'ldi, buni ham olamiz. Yaxshi. Bitta qildim. Hammanikini qo'ydingizmi? Sangini qo'ymadim, ukam, sani yo'q qilib yubordim. Sotib berdingizmi? Ha? Yo'q, uni qo'ydingizmi? Buni olamiz, buni olamiz. Sotardim deyman. Sotdingizmi? Sotardim. Qancha? Ye, kuchaytirma yeban. Ye, ye! Kuchaytirdi. Yaxshi, yaxshi. Ko'zim bilan ko'rdim. Yaxshi, yaxshi. Mashinnik, men ham kuchaytiraman endi. Kuchaytiring bir sani. Hozir kuchaytiraman. Ey, buni mana shu 7 million kerak bunga. Mana hozir yig'adi. Kuchaytirma. Ko'z yutqizishingga kuchaytiryapsanmi? Voy, бля, mashinani kuchaytirganini qaranglar buni. Bu eng yaxshi. Voy, ko'z. 10 sekund vaqt. Один, два, Ye, mana shu 7 million kuchaytirsam bo'ldi. пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. 130 million. 130 millionim bor. Yuragan. Nima bo'ldi? Event tugadi, event tugadi. Ha, ey. Makaram yetib qoldi. Kuchaytirayotganim yo'q. Ey, yipman, kuchaytirma. Voy, бля, yetding, gap yo'q, bo'ldi, zo'r, zo'r, чётко. Ey, bo'la. Hisoblan. Mana 80 150 million manda. Saniki qara, san 100 170 million. Ha, yetding, yetding, zo'r, zo'r. Молодец, zo'r, san вообще пиздец san. Vallahi, короче, birinchimiz amichi yetdi. Qanaqa desam, yetaman hozir. Короче, bolalar, Amirchik g'alaba qozondi. Молодец, zo'r zo'r. Amirchik maqtab qo'yinglar, kommentariyaga Amirchik bo'q deb yozib qo'yinglar, bo'ldi. Короче, endi ko'rishguncha xayr, obuna bo'lishni unutmanglar, keyin ko'rishguncha.